Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizni kuzatib boring, texnikalarni kuzatib boring, sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa reklama xizmatiga bog'laning. Texnikalaringizni YouTube'ga Alix'ga hafta e'lonimizga qo'yib beramiz. Sotishga yordam beramiz. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyaga omadib yozib qo'ying. Ana endi texnikalar bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80 traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 1993-yil ishlab chiqarilgan, hech qanday xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Motor, korobka, zadni moslariga garantiya deb aytib o'tishgan akamiz. Balonlari ham normal sostenadada turibdi degan. Pulini 95 million deyapmiz, kelishamiz yana degan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin batafsil ma'lumot uchun. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizda manzil Surxondaryo viloyatida ekan. Bu texnikamizda qo'shimcha agregatlar yo'q. Texnikamiz yurib turibdi deb aytib o'tishgan. 190lik yangi akkumulyatorlar qo'yilgan. Xullas xarajati yo'q. Narxini 19 million deb aytib o'tishgan. Yozmas kami bor deyapti. Xullas kalom ekrandagi 93lik 075 0091 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin, akamiz bilan gaplashishingiz mumkin. Telefonlari 24 soat yoniq bo'ladi deb aytib o'tishgan. Navbatdagi sotiladigan texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan GAZ 53 mashinamiz ham sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 1990-yil ishlab chiqarilgan. Samosval qilingan deb aytib o'tishgan, dokumentlari joyida yurib turgan texnika siroshni sotiladi deb aytib o'tishgan, manzil Jizzax viloyatida ekan. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6500 dollar, ozmos kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 94lik 929 88 11 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kimda qanaqa texnikalar bo'lsa, reklama xizmati bilan bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Navbatdagi texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan pul topar texnikalarimizdan biri MTZ 82.1 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizda qo'shimcha agregatlari yo'q deb aytib o'tishgan. Yakka o'zi sotiladi. Bu texnikamizda manzili Samarqand viloyati Ishtixon tumani degan. Texnikani narxi 100 million so'm, ozmos kami bor. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Siroshni sotiladi. 91lik 537 37 32 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Videoda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Ana endi navbatdagi sotiladigan texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz komplek sotiladi. Komplegida pirsibi ham bor, pulugi ham bor, kiltuvasi ham bor deb aytib o'tishgan. Manzil Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida ekan. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 125 million deb aytib o'tishgan. Batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin ekrandagi raqamlarga telefon qilib 91lik 217 33 78 rossiyski nomerlari +7 966 190 123 9 raqamlariga telefon qilib batafsil akamiz bilan gaplashishlaringiz mumkin. Bu texnikaga barter ham bor deb aytib o'tishgan. Nimaga barter borligini batafsil ma'lumotni akamiz o'zidan olishlaringiz mumkin. Texnikani zavod qilib haydab ketadilar deb aytib o'tishgan. Hech qanday xarajati yo'q, joyida zavodit bo'ladi deb aytib o'tishgan. Endi navbatdagi sotiladigan texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan KAMAZimiz ham sotiladi. Bu KAMAZimizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida ekan. Bu texnikamizda balonlarini yangi qo'yilgan deb aytib o'tishgan. Narxini 6000 dollar, ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Akamiz bilan aloqaga chiqib, telefon raqamlari 95lik 026 26 96 99 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Telefon raqamlari 24 soat yoniq bo'ladi deb aytib o'tishgan.
Bu akamız yani acayip halatta bulgen, normal sastanada durgen. TTZ 80 Tochka 10 traktörümüz ham bordi va aytib o'tishgan, mana bu ekranda ko'rib turgan. Bu texnikani ham sotamiz deb aytib o'tishgan, sirochni sotiladi. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 20 million so'm deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Navbatdagi pul topar texnikalar bilan tanishamiz. Ikkita texnikamiz bir joyda bo'ladi. Mana bu texnikamizda ishlab chiqqan 2007-yil ishlab chiqarilgan, hech qanday xarajati yo'q, hamma joyi radnoy deb aytib o'tishgan. Balonlari biri yangi, biri 70-80% deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil akamizdan qolgan ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Bu akamizda yana ajoyib holatda bo'lgan TTZ 80 lari ham bor ekan, yana bitta 3 kolosali bu texnikasini ham sotamiz deb aytib o'tishgan. Faqat pirsib tortgan keping pluk chizil umuman tog'ilmagan deb aytib o'tishgan. Qara motor qo'yilgan, buni ham bitta baloni yangi, bitta baloni 70-80% deb aytib o'tishgan. Buni narxini 30 million deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil qolgan ma'lumotni olishingiz mumkin. 94lik 128 26 97 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan pirsibimiz ham sotiladi. Tilichkamiz, bu tilichkamizda balonlari yangi, bironta joyiga suv erkib tegmagan deb aytib o'tishgan. To'tta setkasi ham bor. Narxi 25 million, albatta kami bor. Kelishiladigan joyi bor deb aytib o'tishgan. Manzil Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumanida ekan. Guliston qishlog'i. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 94lik 526 03 74 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Mana endi tani texnikalar bilan tanishib o'tamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 83 kolosal traktorimiz sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 1992-yil ishlab chiqarilgan, hamma joyi noldan ko'rib chiqilgan deb aytib o'tishgan. Uchta balonlari yangi. Manzil Samarqand viloyatida ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 85 million deb aytib o'tishgan. Ozmoz kami bor, yana ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 94lik 478 25 67 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatdagi pirsibimiz ham sotiladi. Balonlar o'rta holatda deb aytib o'tishgan. Setkalari ham bor, mana bu ekranda ko'rib turgan holatda olishingiz mumkin. Bu pirsibimizda manziliga keladigan bo'lsak, manzil Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida ekan. Narxini 10 million deb aytib o'tishgan. 10 milliondan ozmoz kami bor. Telefon raqamlari 88 140 16 00. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 83 kolosali texnik traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizda manzil Surxondaryo viloyati Mirzaobod tumanida ekan. Bu texnikamizda xarajati yo'q deb aytib o'tishgan, ishlab turgan holatda deb aytib o'tishgan. Narxini 50 million ozmoz kami bor deb aytib o'tishgan. Bemalol ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 97lik 331 71 54 raqamlari.
Keyingi texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan selkamiz ham sotiladi deb aytib o'tishgan. Bu selkamizni ham manzili Qashqadaryo viloyatida. Narxini 7 million ozmos kam bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi 97lik 331 71 elektr raqamlariga bog'laning. Ana endi navbatdagi sotiladigan texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ80.11 traktorimiz sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan 2009-yil ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada, qara motor qo'yilgan, kapitalni remont bo'lgan deb aytib o'tishgan. Akkumulyatorlar, statorlari yangi, balonlar 60%, oldi 90%. Tayyor ishchi holatda turibdi. Narxi 40 million ozmos kami bor. Manzil Namangan viloyatida. Telefon nomerlari 94lik 116 04 44 raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Ana endi navbatdagi texnika bilan tanishamiz. T40 ishqozlari uchun mana bu T40 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 1989-yil ishlab chiqarilgan, hech qanday xarajati yo'q, holati a'lo darajada deb aytib o'tishgan. Motor karobka ochilmagan. Hamma joyi atlashni turibdi, bomlarigacha ishlaydi. Yangi akkumulyator, stator qo'yilgan deb aytib o'tishgan. Narxi 30 million deb aytib o'tishgan. Ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Xullas kalom Balonlar 90%, bir qo'l minilgan texnika, manzil Namangan viloyatida ekan. Ekrandagi 94lik 116 40 04 44 raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni oling. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib holatda bo'lgan pultopar MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz motorlari zo'r, karobkalari zo'r deb aytib o'tishgan, zadni moslarigacha hamma joyi zo'r deb aytib o'tishgan. Ishlab turgan traktor deb aytib o'tishgan, manzil Farg'ona viloyatida ekan. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 62 million ozmos kam bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Navbatdagi pultopar texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan pikap mashinamiz ham sotiladi. Moskvich bu mashinamizni ishlab chiqqan yil 1990-yil ishlab chiqarilgan 80 talik temir gaz baloni bor deb aytib o'tishgan. Manzil Namangan viloyati Pop tumanida yurib turgan texnika mashina nahadi xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Narxini 1000 dollar kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi 777lik 777 67 49 raqamlariga telefon qilib, akamiz bilan bog'lanib, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Texnikalaringizni YouTube'ga reklama qilishni xohlasangiz, reklama xizmati bilan bog'laning. Bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Texnikalaringizni reklama qilishni xohlasangiz, reklama xizmati bilan bog'laning. Ana endi sotiladigan texnikalar bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan UMZ traktorimiz sotiladi, ham ekskavator ham pogorchik. Bu texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Xorazm viloyati Urganch tumani degan. Bu texnikamizni holati ishlab turgan holatda deb aytib o'tishgan, dokumentlari hammasi joyida deb aytib o'tishgan. Narxini 55 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. 88lik 512 07 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni oling. Keyingi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 83 korsal traktorimiz ham sotiladi. Texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyati degan. Bu texnikamiz 3ta balonlari yangi deb aytib o'tishgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 85 million ozmos kami bor. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 1989-yil ishlab chiqarilgan, hech qanday xarajati yo'q, olish kerak, ishga tayyor, soz holatda deb aytib o'tishgan. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni manzili Qashqadaryo viloyatida ekan. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 55 million deb aytib o'tishgan. Albatta kami bor, ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 88lik 317 70 317 34 84 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin.
Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Moskvich pikapimiz ham sotiladi. Bu pikapimizni ishlab chiqqan yili 1990-yil ishlab chiqarilgan, 80 talik temirli balon qo'yilgan deb aytib o'tishgan. Hech qanday xarajati yo'q, ishga tayyor deb aytib o'tishgan, yurib turibdi, soz holatda deb aytib o'tishgan. Manzilga keladigan bo'lsak, manzil Namangan viloyati Pop tumanida ekan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Narxini 1000 dollar ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. 77 777 67 49 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni oling. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi bu texnikamizni. Manzili Samarqand, Jizzax viloyati Baxmal tumanida ekan. Ishlab chiqqan yili 1987-yil ishlab chiqarilgan. Holatda ishchi holatda hech qanday xarajati yo'q. Komplekt sotiladi deb aytib o'tishgan. Pirsib, chizil, pluk, akusha, kiltvasa hamma narsasi bilan birgalikda qo'shib sotiladi deb aytib o'tishgan. Narxini 8500 dollar ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin akamiz bilan bog'lanib. Texnikalaringizni reklama qilishni xohlasangiz, reklama xizmati bilan bog'laning. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Navbatdagi texnikamizni tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Nesh Holodan Tel-100A texnikamiz ham sotiladi. Bu texnikamiz umuman xarajati yo'q. Yil 2020-yil ishlab chiqarilgan. Qolgan batafsil ma'lumotni akamizni o'zidan olishingiz mumkin narxlari bilan. 99lik 548 7017 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Keyingi texnika bilan tanishamiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan KAMAZ mashinamiz ham sotiladi. Bu KAMAZ mashinamizda 10 ta balonlari yangi benzovoy KAMAZ balonimiz holati yaxshi darajada ishlab turgan texnika hech qanday xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 25 000 dollar ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi 94lik 566 4007 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Videoda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Navbatdagi texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan GAZ 53 mashinamiz ham sotiladi. Bu mashinamiz samosval qilingan 1990-yil ishlab chiqarilgan, ishlab chiqqan yili. Dokumentlari hamma narsasi joyida, umuman bez xarajat olasiz, minasiz deb aytib o'tishgan. Narxini 6500 dollar deb aytib o'tishgan. Yana batafsil ma'lumotni ekrandagi raqamlardan olishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun 94lik 929 88 11 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan 82.1 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz hamma joyda soz holatda ishlab turibdi deb aytib o'tishgan. Manzil Samarqand viloyati Ishtixon tumanida ekan. Bu texnikamizni narxiga keladigan bo'lsak, narxini 100 million deb aytib o'tishgan, yana ozmos kami bor deyapdi. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz ham mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 1990-yil ishlab chiqarilgan, hujjatlari joyida, motor, korobka, zadnivoz zo'r. Balonlar 18,5 radnoy deb aytib o'tishgan. Manzil Qo'qonda. Telefon raqamlari 916 91lik 684 58 78 raqamlari ekan. Shu raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Texnikamizda narxi 60 million ozmos kami bor. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan mini traktorimiz ham sotiladi.
Bu texnikamizning narxini 37 million deb aytib o'tishgan, ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Bu texnikani hech qanday xarajat yo'q deb aytib o'tishgan. Manzil Samarqand viloyatida Payariqda ekan. Xullas qilam, bu texnikamizning yoqilg'isi dizelni. Batafsil ma'lumot uchun qisqacha ekrandagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotni olishingiz mumkin. Texnikamizning yili 2021-yil, ishlab chiqarilgan 2022-yil sotib olingan. Agar bolaligimda onamni gapiga quloq solganimda shu kunlarni ko'rmasdim. Onangiz nima deganlar? Aytyapman-ku, quloq solmaganman deb nima deganlarini qayerdan bilaman, a? YouTube tomoshabinlari, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Texnikalaringiz bo'lsa, reklama xizmati bilan bog'lansangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Alexga ham avto e'lon, o'zga YouTube'ga reklama qilib beramiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ 80 tochka bir traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizning manzili Samarqand viloyati Bulung'ur tumani degan. Texnikamizni ishlab chiqqan yili 1991-yil ishlab chiqarilgan. Hech qanday xarajati yo'q, olish kerak, minish kerak deb aytib o'tishgan. Narxini 120 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 93lik 336 55 99 raqamlariga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kimda qanaqa texnikalar bo'lsa ham, mana shu raqamga, reklama raqamiga xizmat qilsangiz, texnikalaringizni reklama qilib beramiz. Videoda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Video roligimiz tarqalishi uchun bir donadan like bosing. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 2010-yil ishlab chiqarilgan, a'lo darajada deb aytib o'tishgan, ko'p yurmagan. Haydaydigan shopir yo'qligi uchun sotamiz deb aytib o'tishgan, manzil Buxoroda ekan. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 45 million deb aytib o'tishgan, ozmoz kami bor, kanishni aytgan narxiga sotilmaydi deb aytib. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. 99lik 949 44 54 raqamlarga telefon qilib batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Bu texnikamizning videosi ham bor, video davomida tomosha qilishingiz mumkin. O'zingiz baho bering. Men Abdulbar Ulug'bek 1974-yilda tug'ilganman. Hozirgi kunda Sirdaryo viloyat Sirdaryo tumanidagi Adolat mahallasida yashayman. Ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironiman. Oilaliman. Turmush o'rtog'im ham birinchi guruh nogironi. 3 nafar voyaga yetmagan farzandim bor. Menda 2022-yilning iyun oyida pastki lab saraton kasalligi aniqlangan. Shu sababli Hindiston davlatida jarrohlik amaliyoti o'tkazish va davolanishim uchun menda hozirgi vaqtda moliyaviy imkoniyatim yo'q. Shu sababli saxovatpesha insonlardan Hindiston davlatida jarrohlik amaliyoti o'tkazishim va davolanishim uchun menga yordam berishlarini so'rayman. Menga yordam bergan insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum, qadrli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va obunachilarimiz. Mana akamizni ko'rib turibsiz, ahvollarini yordam beradigan odamlari yo'q. 3 nafar voyaga yetmagan farzandlari bor ekan. O'zlari birinchi guruh nogironi. Shu akamizga yordam bersalaringiz xursand bo'lardik. Alloh rozi bo'lsin hammadan, saxovatpesha insonlar. Shu videomizni tarqalishi uchun bir donadan like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'ysangiz xursand bo'lardik. Akamizni o'zi bilan gaplashmoqchi bo'lgan akalar, ukalar, opalar, singillar, mana bu nomerlarini qo'yamiz. O'sha nomerlariga telefon qilib bemalol gaplashishlaringiz mumkin. Hisob raqamlariga qo'llaringizdan kelgancha kimdir 5000, kimdir 10000 ehson qilsalaringiz yaxshi bo'lardi. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Abdulbar Ulug'bek, Sirdaryo tumanidagi Adolat mahallasida yashayman. Ko'rish bo'yicha birinchi guruh nogironiman, oilaliman. 3 nafar voyaga yetmagan farzandim bor.
Menda 2022 yilni iyun oyida pastkilab saraton kasalligi aniqlandi. Shu sababli Hindiston davlatida jarrohlik amaliyoti o'tkazish uchun menga saxovat besha insonlar tomonidan yordam berishlaringizni so'rayman.